Hamega assalomu alaykum, sizlar bilan yana Kino Men kanali. Bugungi videomizda Bug'u kiyimi nomli filmni ko'rib chiqamiz. Ovchi bug'uni otadi va o'ldiradi. Shundan so'ng hayvonning oldiga borib, sekin uni go'shtlarini maydalab, o'ziga tayyor qilib, uyiga olib ketadi. Albatta, u juda ham sovuq va qorli hududlarda yashar edi. Kechqurun u o't yoqib, bug'uni go'shtini pishirib yeydi. Shu bilan ovchi ertangi kun ham boshqa hayvonlarga atilgan tuzoqlarini yerga ko'mib chiqadi. Keyin esa 1-2 kun o'tgandan so'ng bahor tafti ham yaqinlashadi. Ovchi esa o'zi ovlagan hayvonlarning terisini sotish uchun shaharga keladi va u yerda o'zining bir tanishi bilan ko'rishib, har xil shaxsiy muammolarini hal qilib olishadi. Shu bilan qariya shaharda o'zining tanishini yaxshigina mehmon qiladi. Ya'ni ovchidan ancha oldinlari olgan yaxshigina qarzi borligi uchun unga yaxshi munosabat qilib, mehmondorchiligini ko'rsatib beradi. Ovchining ismi esa Jon bo'ladi. Ularning suhbatidan Jon aslida shaharga qariyadan o'zining qarzini so'ragani kelgan ekanligini ham bilib olishimiz mumkin. Qariyadan ovchi hech qanday narsa ololmasligini sezgandan so'ng o'sha yerni o'zida tunab qolishga qaror qiladi. Ertalab esa o'zining ozgina yuz-qo'llarini yuvgandan so'ng qariyaning qizini yaxshilab paqqillatadi. Shu bilan yigitcha o'ylanib qoladi, ya'ni qarzining o'rniga cholning qizini olib ketsa ham bo'laveradi degan xayol bo'lib, chol bilan kelishadi. Ya'ni unga uylanmoqchi bo'ladi, lekin shart qo'yadi. Sharti esa ovchiga qizaloq bir necha davr mobaynida yoqish kerak edi. Qaysi taraflama ekanligini esa o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz. Shu bilan er-xotinlar o'zlaricha juda ham yaxshi hayot kechirardi. Ayol ham eriga juda ham yaxshi munosabatda bo'lib, har kuni unga qarashib, ovchining ishini yengillashtiradi. Bir necha vaqtlar o'tgandan so'ng esa homilador ham bo'lib qoladi. Keyin esa u ozgina kasallik orttirib oladi. Ovchi esa uni shaharga olib borish uchun anchagina yo'l bosishi, ham yo'lda qorliklar uni qiynab qo'yishi, vaqtlar o'tib esa u o'lib ham qolishi mumkin ekanligini o'ylaydi. Lekin u baribir ham tug'ish jarayonida vafot etadi. Keyin ovchi cholning oldiga borib, uning qizi avvaldan kasal bo'lganligi, homiladorlikni ham u olib ketmasidan oldin orttirib olgan ekanligini ham aytib o'tadi. Chol esa buni mutlaqo tan oladi. Vaqtlar o'tgandan so'ng ovchi yana qarzini olish uchun cholning oldiga keladi. Chol esa tabiiyki qochib ketib, uning o'rniga yana bir qizini beradi. Bu safargi qiz esa avvalgisiga nisbatan anchagina tetik, chiroyli va yosh edi. Shuning uchun ham ikkilanmasdan ovchi uni olib ketadi va nikohdan o'tishadi. Keyin esa chol unga nimadir beradi. Kechqurunlari esa ular sekin-astalik bilan ijodni boshlab yuborishadi. Qiz esa o'zining jigari shu yerda vafot etganligini juda ham yaxshi bilar edi. Shuning uchun ham har kuni u yig'lab, hayoti beshavqatlarcha g'alat o'tayotganligini his qilardi. Ovchi ham bu narsalarning barchasini sezib turar, qanday yashayotganligini ham bilmas edi. Xullas, ular juda ham baxtsiz yashashni boshlagan edi. Bir-biri bilan har kuni tortishar, negadir jahl bilan ular to'shakda ham yotmay qo'yishardi. Lekin shunday bo'lsa ham qiz allaqachon homilador bo'lishga ulgurgan edi. Shuning uchun ham ovchi qizga anchagina mehribonlik qilib, uning ishlarini o'zi bajarardi. Keyin esa qizaloq o'zining otasi bergan idishdagi g'alati bir tuproqqa o'xshash giyohvand moddani bir idishga soladi. Lekin uni ovchiga berishga unchalik ham yuragi betlamaydi. Ertangi kuni esa ovchining tuzog'iga xotinini o'zi tushib qoladi va o'sha yerni o'zida bir kun qolib ketadi. Jon esa ovdan qaytgach, xotini yo'qligini ko'rgandan so'ng uni qidirishga tushadi va o'rmondan topadi. Albatta, xushsiz holatda. Keyin esa uni sekin-astalik bilan issiq uyga olib kirib, davolashga kirishadi. Lekin shaharga olib borish uchun har doimgidek qorlar erish kerak edi. Bu vaqtgacha esa ular farzandini yo'qotib bo'lgan edi. Bu albatta juda ham katta yo'qotish edi. Ular keyingi farzandini ko'rish uchun ancha vaqt bor ekanligini albatta sezib turishar edi. Shuning uchun ham ayol o'zining eriga otasini sog'inayotganligi va shaharga borishni istayotganligini aytadi. Lekin ovchi boshlanishiga unchalik ruxsat bermaydi. Keyin esa ozgina o'ylanib, otasining oldiga borsa, anchagina baxtli yashashi mumkin ekanligini o'ylab qolib, keyin ruxsat beradi. Keyin esa yaramas chol bergan zaharni ko'rib qolib, anchagina xursand bo'ladi. Chunki o'zining xotini erini zaharlab qo'ymasdan asraganligidan anchagina xursand edi. Shu joyda film ham o'z yakuniga yetadi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like'laringizni ayamang.
keyingi videolarga xayr salomat bo'ling.